Hurmatli hamshaharlar, sport ishqibozlari. 2025-yilning 29-apreldagi Vazirlar Mahkamasining 275-sonli qaroriga asosan joriy yilning 1-iyulidan 31-iyuliga qadar Buxoro Olimpiya, Paralimpiya sport turlariga tayyorlash markazi 2025-2026 o'quv yili uchun qabul boshlanganligini e'lon qiladi. Markazda 26 ta sport turi bo'yicha o'quvchilar shug'ullanib kelishmoqda. Boks, erkin va yunon-rum kurashi, dzyudo, taekvondo va TF, qilichbozlik, kurash, og'ir atletika, yengil atletika, stol tennisi, karate va KF, velosport, chim ustida xokkey, akademik eshkak eshish, suzish, badiiy gimnastika sport turlariga 2022-yil Vazirlar Mahkamasining 30-dekabrdagi 731-sonli qaroriga binoan 5-sinfga imtihon sinovlari asosida o'qishga qabul qilinadi. Bundan tashqari, para sport bo'yicha imkoniyati cheklangan yoshlarni ham para suzish, para yengil atletika, para kamondan otish, para powerlifting, para taekvondo, para judo sport turlariga 10-sinfga qabul qilinadi. Markazda ta'lim olish mutlaqo bepul. O'quvchilar bepul 4 mahal issiq ovqat va yotoqxona bilan ta'minlanadi. Barcha qiziqtirgan savollar bilan 65 kodi bilan 222 35 23 telefon raqamiga murojaat qilishingiz mumkin. Manzil: Buxoro shahar, 6-kichik nohiya, Toj Mahal to'yxonasi ro'parasidagi sobiq Olimpiya zaxiralari kolleji.